Ayollarning oila buzilishiga olib keladigan 4 xatosi. Oilalarning buzilishiga sabab bo'ladigan ayollar tomonidan sodir etiladigan birinchi xato nomahram erkak bilan xoli qolib gaplashishdir. Xoh telefon orqali bo'lsin, xoh ijtimoiy tarmoqlar orqali bo'lsin. Bunday holat ayol kishi tomonidan qilingan eng og'ir xato hisoblanadi. Kuzatishlarda aynan shu xatoning natijasi ko'p hollarda oilaning buzilishi bilan tugagan. Unutmang. Erkak kishi ayolning har qanday kamchiliklariga sabr qilishi mumkin. Ammo bu xatosiga sabr qila olmaydi. Faqat o'ziga tegishli bo'lgan ayoli nomahram erkak bilan telefon yoki internet orqali yolg'iz gaplashayotganini ko'rgan er mislsiz darajada g'azabga to'ladi. Ayol kishi bunday xato qilmaslikka qattiq ahamiyat berishi shart. Agar erining qalbida mening ayolim begona erkaklar bilan gaplashmaydi, ularga yomon nazar bilan qaramaydi degan tushuncha bo'lsa va bu borada butunlay xotirjam bo'lsa, ayolning qolgan barcha kamchiliklarini kechirib yuboraveradi. E'tibor berganmisiz? Ayoli har qancha go'zal bo'lsa ham, eri taloq qilib yuborgan holatlar ko'p uchraydi. Odatda bunga yuqorida aytilganidek arzimasdek ko'ringan begona erkaklar bilan telefonda gaplashib qo'ygani sabab bo'ladi xolos. Er ayolini ana shunday holatda ko'rdimi? U qanchalik go'zal bo'lmasin, shu zahoti talog'ini berib yuboradi. Oilaning barbod bo'lishiga olib keladigan ikkinchi xato erining ruxsatisiz uydan chiqishdir. Bu masalada Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning quyidagi mazmundagi hadislari kifoya qiladi. Qaysi bir ayol erining ijozatisiz uydan chiqsa, qaytib kirmagunicha Allohning farishtalari unga la'nat aytib turadi. Yana bir hadisda qaysi bir ayol joiz bo'lgan ishda erini norozi qilsa, uni rozi qilmagunicha Alloh taolo bu ayolning namozini qabul qilmaydi. Buni ayol kishi ham yaxshi tushunib yeta olsa, erining ruxsatisiz biror ortiqcha harakat qilmaydi. Ayollar yo'l qo'yadigan 3-chi xato yo meni yo uni deng deb erining yaqinlaridan birortasini tanlashini shart qilib qo'yishdir. Ko'pincha bu erining onasi, singlisi yoki ukasi bo'ladi. Ayol bunday qilmasligi kerak. Chunki erining zimmasida ayolning haqqi bo'lganidek, bundan oldin ota-onaning o'g'lidagi, opa-singillarning akasi yoki ukasidagi haqlari ham bo'ladi. Ayol erini ulardan ajratish o'rniga o'zi ular bilan ahil bo'lishga qattiq harakat qilish kerak. Ayollar tomonidan oilaning buzilishiga olib boruvchi 4-chi xato uyga kech kelgan erni so'roq qilishdir. Ertalabdan kechgacha oilasini halol rizq bilan boqaman deb yurgan er gohida ish tufayli, gohida do'st og'aynilari sabab kechroq kelishi mumkin. Ayolning erim kimgadir ilakishib qolgan degan shubhaga borishi oilani barbod qiladigan omillardan biri hisoblanadi. Chunki erni u qilmagan bir gunoh bilan asossiz ravishda ayblash erning qalbida nafrat uyg'onishiga sabab bo'ladi. Agar er ayoli haqida xuddi shunday fikrga borsa, ayol sabr qila olarmidi? Demak, eri haqida ham bunday gumonga bormaslik kerak. Ayol eridan shunday gapni eshitganida qalbi og'rigani kabi erning ham bunday gumondan qalbi og'riydi albatta. Bu badgumonlik er-xotin o'rtasida o'zaro nafrat paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. Ayollar shuni bilib olishlari kerakki, eriga itoatkor ayol bir kun kelib, erini ham o'ziga itoatkor qilib bo'ladi. Ya'ni, ayolning doimiy ravishda erini roziligini topishga harakat qilishi natijasida erining qalbiga ayoliga nisbatan muhabbat kuchayadi. O'zining roziligini topishga qattiq urinayotgan ayolini ko'rgan erining qalbida endi ayoli rozi bo'ladigan ishlarni qilishga ishtiyoq paydo bo'ladi. Erining ayolidan nafratlanishiga sabab bo'ladigan ishlar qatorida ayolning xudbinligi, qaysarligi kabi xunuk odatlari ham bor. Ayolning butun insoniyatga qaysarlik qilishi o'z eriga qaysarlik qilishchalik ziyon keltirmaydi. Vaholanki, aksar ayollar butun insoniyat bilan murosa qilishga harakat qilgan holda o'z eriga nisbatan qaysarlik va itoatsizlik qiladi. Buning oqibati hamisha xunuk bo'ladi.
Bularning hammasining yechimi har qanday holatda ayol erining oldida o'zini ojiz tutishidir. Chunki ojizlik Alloh taoloning nazdida eng mahbub sifatlardandir. Alloh taolo qaysi bir bandasida o'zini yaxshi ko'rgan sifatni ko'rsa, uni boshqa bandalarga mahbub qilib qo'yadi. Ayol biron ishni o'z vaqtida qila olmasa, kechikib qolsa yoki toqati yetmagan bo'lsa, buning uchun eridan uzr so'rashning nimasi qiyin? O'zining xatosini tan olishning nimasi yomon? Bunday holatda o'zini baland tutib, o'zini haq deb bilib, eriga qarshilik qilish, qaysarlik qilish faqat ayolning o'ziga zarar keltiradi xolos.